Nikohlarni qayd etish marosimlarini ochiq deb e'lon qilaman. Aziz yoshlar, Javohirjon, Dinaraxon. Bugungi kun sizning hayotingizda eng quvonchli, unutilmas, baxtiyor kun. Bu lahzalar inson hayotida unutilmasdir. Ota-ona bag'rida ulg'aygan qiz vaqt soati kelib begona xonadon. Aslida esa o'zining haqiqiy uyiga kelinchak bo'lib kirib boradi. Xuddi shuningdek yaqinlari bilan yashagan yigit endi mustaqil oila sohibi. Tabiiyki, har ikkisida ham hayajon kuchli. Shahrisabz tumani fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limida o'tkazilgan navbatdagi ana shunday jarayonni kuzatamiz. Fidya bo'limiga nikohni qayd etish uchun bo'lajak turmush o'rtog'im bilan keldim. Bir oy oldin shu nikoh to'g'risida ariza topshirgandik. Arizalar topshirib o'tgandan so'ng shu mana bugun nikoh qayd etilgani to'g'risida guvohnoma olishga keldik. Kelajaklarini belgilab beruvchi muhim hujjatga imzo chekayotganlarga endi sharafli mas'uliyat yuklanadi. Oilani asrash, ota-ona va er-xotin bo'lish vazifasi. Unchalik rasmiy tuyulmagan ushbu topshiriqlar esa mohiyatan hayotning asosiy mag'zini ifodalovchi bosqichlardir. Birgina Shahrisabz tumanining o'zida joriy yil shukuniga qadar 800 dan ortiq nikoh holati qayd etildi va bo'lajak xonadon sohibi sohibalariga to'y arafasi tushuntirish, targ'ibot ishlari olib borildi. Shahrisabz tuman fidya bo'limimizda to'sh kuniga qadar 2000 ga yaqin tug'ilish holatlari, 800 dan ziyod nikoh holatlari, 145 dan ziyod nikohni bekor qilish va 700 ga yaqin o'lim holatlari qayd etildi. Kaliforniya instituti olimlari olib borgan izlanishlar shuni ko'rsatdiki, oila hayoti onkologik kasallikka chalingan bemorning uzoqroq yashashiga yordam beradi. Yana bu natijalar yolg'izlikning semirib ketish va tamaki chekishdan-da xatarli ekanini ko'rsatdi. Fikrimizcha, xulosaga izohning keragi yo'q. Juft bo'lib yashash va ahil-inoqlikni asrash eng buyuk saodatdir. Shu bois ham yurtimizda mazkur yo'nalishdagi islohotlar izchillik bilan davom ettirilmoqda.